10 mingdan ortiq bola Karimov davrida qamaldi. Mana man bir sudda ishtirok qildim. 10 Sherni o'ligi ham sher. Gapirmang. Unutdingizmi? Qancha sinovlar o'tmadi boshidan. Jonini xatarga qo'ydi shu millat uchun. Bir haftalik rizqi qolgan xalqni mard o'g'loni yetakladi izidan. Qalbimizda endi mangu yashaysiz. Baxtli hayot edi orzularingiz. Ko'z o'ngimdan ketmas bayramlarda kulib, yayrab Xorazmcha o'ynashlaringiz. Sizdan meros avlodlarga O'zbekiston. Ahil bo'lib yashaylik bir tanu bir jon. Shu vatanni barpo etgan Islom bobom. Duo qiling, jannatdan joy bersin Xudo. Dunyoda tinchlikni o'rnatgan, o'zbekni olamga tanitgan, vatan deb o'zini unutgan pahlavonning ruhi shod bo'lsin, qahramoning ruhi shod bo'lsin, mard o'g'loning ruhi shod bo'lsin.